Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari. Bugun 8-yanvar. Demak, bizga bugun mana ko'rib turganingizdek, bir nechta yangi tovarlar keldi. Bu tovarlarimiz hammasi aliexpress.com saytidan keltirilgan va hozir men bu tovarlarni sizlarga ko'rsatib o'taman. Demak, birinchi tovarimiz bu mana bunaqa ajoyib paketlarga o'ralgan. Hozir ko'ramiz. Mana upakovkasiga qo'yib, juda yaxshi upakovka qilingan. Juda yaxshi holatda keldi. Demak, bu ko'rinishdan achkiga o'xshayotgan. Demak, bu mana bunaqa. Achki. Mana ko'rishingiz mumkin. Juda ham yaxshi holatda keldi. Mana ichkiyimiz o'z holati ham. Mercedes Benz deb nomlangan emblemasiga ega ichki ekan. Qoyil. Ko'rinishi juda yaxshi holatda. Va mana o'zini upakovkasi ham ham yaxshi holatda. Demak, bu bizga qo'shimcha narsasi, bu ochkiyimizni oynalarini tozalash uchun mo'ljallangan qo'shimcha qo'shimchasi. Demak, keyingi zakazimiz bu mana bunaqa og'ir posilka ekan. Hozir ko'ramiz. Demak, bu zakazimizda bir nechta mana bunaqa ko'pchilik kutayotgan, ko'pchilik zakaz qilgan, lekin kelishi juda ham sekin kelgan mana bunaqa universalni kuluchlarimiz. Qo'yil. Barchasi shunaqa universal kuluch. Hozir men sizlarga buni ko'rsataman. Demak, bu mana bu holatda bo'ladi va bu tarafini kerakli otvertka yoki o'sha otvertka o'xshaydigan bu narsaga o'rnatiladi va bu mana ko'rib turganingizdek xohlagan narsangizga tushadi. Buni mana bunaqa ichida mana bunaqa qo'shimcha narsalar bor ekan. Prijinaga o'xshaydi, juda ham mana ko'rib turganingizda ishlashini ko'rdim, lekin juda ham mo'shnisi zo'r. Hozir men bu tarafini ham mana ko'rsatib ko'raman. Mana xohlagan shakldagi narsalarni burash uchun mo'ljallangan. Razmir qidirib o'tirilmas ekan, yaxshi o'sha tarafi. 14 kuluch, 12 kuluch, 10 kuluch deb yurilmaydi. Hamma narsani burashga kuchi yetadi. Qoyil. Afsuski bu juda ham kech keldi, lekin egalariga yetkazamiz mana qolgan narsalarni ham. Hammasi shu universal kuluch. O'zimga ham juda yoqdi. Qoyil, zo'r narsa ekan. Yana bo'lishi mumkin emas. Demak, keyingi pasakamiz. Mana pasakamizni holati, bu holat bu ham juda yaxshi holatga yetib keldi. Demak, bu mana bunaqa qo'l soati. Ko'rishingiz mumkin. Qo'l soatimiz juda ham chiroyli. Buni bir nechta funksiyalari bor. Hatto qorong'ida ham nur tarqatib ishlaydi, svet yonadi. Soatimiz ko'rinishiga gap yo'q. Bu soatdan bizga avval ham keldi. Mana bu soatimizni qanday tuzatish va qaysi funksiyasini nima ish bajarishini ko'rsatib bergan. Afsuski bu soatimizni instruksiyasi yo'q, demak bor ekan, mana ingliz tilida ham bor. Mana juda ko'p funksiyali soat. Ko'rinishidan ham zo'r, mana ko'rib turibsizlar. Chiroyli. Og'irligi ham zo'r. Bu soatimiz ham mana shu soatni o'zi. Mana bu taraflari metal, temir. Bu remishoga
Menimcha iskustvenniy koja bo'lsa kerak, lekin ko'rinishdan juda ham chiroyli. Mana soatni o'zi bu yerda strelkasi bu soatimizni ko'rsatadi, bu yerda hafta kunlarini ko'rsatadi, bu yerda budilnik va ya mana bu yerda budilnik bor. Xullas, soatimiz juda ham yaxshi foydali soat. Bu soatimizda avvalab kelgan edi. Demak, endi bu mana bu katta posilkamizni ochib ko'ramiz. Pichog'imiz ham ozgina o'tmas bo'lib qolibdi, shuning uchun ham qiynalyapman. Demak, bu soatimiz, bu posilkamizda mana bunaqa hozir judayam chiroyli qilib upakovka qilibdi. Mana bunaqa sumochka ko'rinishdan juda chiroyli ekan. Materiali ham zo'r. Bu ham koja ekan, qoyil. Ko'rinishi ham juda chiroyli. Mana buni qulayliklarman. Buni ichida qo'shimcha sumkalar ham bor ekan, hattoki mana bunaqa qo'shimcha o'yinchoq ham bor ekan. Demak, bu mana qo'shimcha narsalar solish uchun mo'ljallangan. Mana bu pul solish uchun mo'ljallangan. Bu plastik kartochka solish uchun, kartochkalarni solish uchun mo'ljallangan. Mana sumkamiz o'zi ham ichida yana qo'shimcha cho'ntaklar bor ekan. Qoyil, mana bu yerda ham bitta cho'ntagi bor. Sifatiga, ko'rinishiga gap yo'q. Orqa tarafida ham cho'ntagi bor ekan bu. Yashirin cho'ntak ekan. Qoyil. Ko'rinishiga gap yo'q. Va bugun bizga kelgan oxirgi pochtamiz bu mana bunaqa pochta. Hozir buni ham ochib ko'ramiz. Mana ochdik. Demak bu joy lampochka. Hozir buni ko'ramiz nima ekanligini. Namlatgich ulajitil deydi. Ko'rinishiga gap yo'q lekin. Qoyil. Buni ichiga mana buni bo'shatsa bo'ladi va mana bu toshlarni sotib qo'ysa bo'ladi. Men buni hozir sizlarga ishlatib ko'rsataman qanaqa ishlashini. Demak, hozir bu havo namlagichni tekshirib ko'ramiz. Mana stakanda suv olib keldim. Va buni asta-sekinlik bilan mana bu shishamiz ichiga qo'yamiz. Mana bu oddiy suv. Hozir men buni qanday ishlashini sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Demak, mana qopqog'imiz yopildi. Va buni simlarini bo'shatib, bo'shatgan holatda hozir buni tokka ulab ko'ramiz. Demak, bunda mana bunaqa zaryadlik bor. Shunda buni tokka ulab ko'ramiz.
uladik ve bunu qanday ishlatishni rosti bilmayman. Birinchi marta ishlatishim. Shuning uchun hozir buni. Ha, demak mana yorug'lik tarqatish boshladi. Endi ishlasa kerak. Hozir buni qaytadan urinib ko'ramiz. Demak, bu havo namlagichimiz asosan mana bunaqa svetilning vazifasini bajaradi va bu mana bu yerdan ko'rinar-ko'rinmas havo namlash uchun suvni bug'lab chiqaradi. Hozir mana svetiligimizni mana ko'rishingiz mumkin. Juda ham qorong'uda chiroyli ko'rinadi. Mana ko'rib turganingizdek. Men bundan keyingi videoyimizda haqiqiy havo namlagichni ko'rsataman. Men o'shunaqa deb kutgan edim buni. Bu ham ko'rinishi yaxshi. Havo namlatishi ham havo issiq sovuqligiga qarab namlatadi va men bundan keyingi videoda sizlarga haqiqiy havo namlagichni ko'rsataman. Hozircha kelgan narsalarimiz shu, e'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kanalda qolishda davom etinglar.